Barchaga salom do'stlar, sizlar bilan Bunyod 2014 bo'ladi. Bugungi videoda bizlar Robloxda qanday desam, mana bu to'siqlar bor-ku, shu to'siqlardan o'tishga harakat qilib ko'ramiz. Mana to'siqlarni qaranglar, qanchalik ko'p yeta olamiz, men bilmayman. Sizlar esa video boshlanmasdan avval like va obunani bosib qo'yinglar va kommentariyaga qanday o'yinlarni o'ynashimni chiqib yozib qoldiringlar va o'zingiz xohlagan narsangizni qoldiring. Va o'yinni boshladik. Mana bu birinchisi oson. Mana bulardan sakrab o'tamiz ekan. O'zi o'tdik, o'lsak, lekin bu yerda tirilamiz. Shuning uchun bu belgi turadi. Oppa, oppa. Bu yerdan ham oson-ku, o'tish oson. Bu yerdan ham. Oppa, hali qiyin bosqichlar oldinda. May tushib ketdi. Bizlar tushmaymiz. Mana buni qaranglar. Sizlarga hozir kattaligini ko'rsataman-da. Kuzatib turaylik. Yaqinlashtirsa bo'ladimi? Mana buni qaranglar, ko'rindimi do'stlar? Yo, hali bizlar bu yerda turibmiz, bu yerda. Bu yerda turibmiz, bu yerda. Shuncha oldimizda to'siqlar bor. Şimdi bizlar oldimdan shunday narsalar chiqib qolaveradimi? Ha, masalan, gilamni ustiga bosmay shunday magazin chiqib qoladi-da. Keyin tutqazib qo'yish ehtimoli 99% ga katta bo'ladi. Ba. Robloxda menimcha ko'pchilik odam o'ynagan shekilli. Men faqatgina boshqa o'yinlardan ham chiqaraman. Bir bitta o'yindan emas. Sizlar esa like obunani bosib qo'yinglar. Obunachim bunda kam. Shuning uchun bunga obuna bosib qo'yinglar. Ikkinchi YouTube kanalimga ham unga chiqarmayapman. Buniki obunasi sal ko'paysin, keyin unga ham chiqarib boshlayman. Shuning uchun bu kanalimga obuna va likelarni bosib qo'ysanglar, ikkinchi YouTube kanalimga ham chiqarar edim. Menimcha hali bir ham yutqazmadim menimcha. To'g'rimi do'stlar? O'ynab kelganimdan beri. Bir ham yutqazmadim. Juda ham oson. Hoppa. Mana shu ko'zing rang-barang kamalakning rangiga o'xshaydi. Hoppa. Hop. Sakramasang ham bo'ladi-ku. Bunda ham sakramasang bo'ladi, tushib ketmaysan. Oddiy yo'lakchaga o'xshaydi. Buning bittasi to'g'ri bo'ladimi shunday? Yo'q, hammasi to'g'ri ekan. O'ylabmanki, buning bittasi rost, bittasi yolg'on bo'ladi ekan. Ba. Ba. Menga oson tuyulyapti lekin. Qanday to'siqda o'laman ekan, menga shu qiyinroq bo'lishi mumkin. Bular oson bo'lganligi uchun men o'lmayapman. Va bundan ham o'tib oldik endi. Shundaylar chiqaveradigan ko'p chiqib turibdi. Hoppa, ovoz ham boshqacha ekan. Ovoz menga qo'shib yoqmadi. Sizlarga ham eshitilib turgan bo'lsa, eshitildimi ovoz eshitiladi. Eshitildimi? Bo'lmaydi ovoz. Menga yoqmadi lekin. Menimcha Robloxda mana shunaqa to'siqlarni ko'p o'ynagan bo'lsanglar kerak, to'g'rimi? Kim ana shunday to'siqlarni o'ynagan bo'lsa, kommentariyaga yozib qoldiringlar. Video yoqayotgan bo'lsa, like va obunalarni bosib qo'yishni unutmanglar. Yo'l pechinalarga o'xshab ketadigan yo'l. Piramidaga bizlar eng oxir o'tsinda nima bo'layotgan, men shunga qiziqyapman, to'g'risi. Sizlar esa videoga albatta shu joyda, videoning shu joyida like va obunani bosib qo'yinglar. Uzoqlashish, mana shunaqa qilib yaqinlashtiraylik. Нормальный. Hop. Ё-моё, lazer. Uncha budan umuman o'lmayman. Shu oxirigacha o'lmasdan borsam, do'stlar, rekord qo'yaman-ku. Rosa, biroq o'lmadim men. Lazerga o'xshab ko'rinmaydi. Yurakchalarcha sakramiz. Hoppa, hoppa. Shunaqa kamalaklar ko'p ekan borku. To'shaklar olgan osonku bularning hammasi. Hoppa. Hop. Hop. To'xtanglar, zum razim ekan. Bilmadim, o. Menga shunday tuyulyapti, qaranglar. O'lmaslikka qaror qilganman axir. Bo'lmasa bemalol bo'lsa. Bir o'xshaydi, qaranglar. Ha, bir ekan. Aql orqasi bunday ekan. Bularga tegami? Mana bularga tegmash kerak. Tegsang o'lasan. Yo'q, o'lmaysan. Bitta teganday o'ldi. E'tibor bersangiz. Ha, mayli, muhim yutqazmadik-ku. Hop, hop, hop. Bakın ketdik. Voy, rekord qo'yapman do'stlar, biram o'lmay kelyapman. O'lmasdan kelyapman-da. Bunga hayronman men. Mo'yo. Shu yerdan sakrab ko'raman. Ko'ringlarmi? Hoppa. Ko'ring, oyog'ing tiqib tushib ketishing mumkin. Shunga hop, hop, hop. Hop, hopa. Bu ham boyagi o'tganga o'xshab ko'rinadi ekan. Mana bu men ekanman. Sizlarga ko'rsatib turibdi-ku. Hozir bilmaganlar uchun sizlarga ko'rsataman. Mana bu. Ko'rindimi? Strelcha qo'ydim. Mana shu men ekanman. Yuqoriga qarasanglar, qalam. Yo'q. Sizlarga tushuntiraman deb bo'lib qoldim. Mayli, hech kimsa qo'yish kerak. Ko'rganlar bo'lsa, men hozir 1, 2, 3, 4-o'rinda ekanman. 3 ta odam meni oldimda ekan. Hozir ularga yetishib olamiz to'xtamasdan. Birinchi o'rin bo'lishim kerak. Orqamdan ham odamlar kelyapti. Tog'da tezroq bo'lish kerak. Hali birovlar orqada yotibdi. Men oldinda eman. Sizlar esa bunga nimaga qarab turibsiz? Like bosinglar. Albatta. Hali men o'rtoqlarim bilan ham video olaman. Bugun bir do'stim kelaman deganda shu bilan video olamiz. Siz kelmay turibdi, kelsa bir video olamiz. Umuman menga yordamlashadi. Videoga men ham hali yaqinda YouTube kanal ochadi. Akrom do'stim, uning kanali ham o'chib qo'yishni taklif beraman. Hali ochganda sizlarga o'zimning Aytaman. Sizlar esa menga ham obuna bo'lib qo'yinglar. Axir bunda obunachim kam, shunga aytyapman. Obuna va layklarni bosib qo'yinglar. Yomon. Bir marta o'ldim hali. U odamlarga yaqinlashib qoldim. Yuqoridagi nesini sezganlar bor bo'lsa. Uncha biladi, chiqarsizlar ham bu emaslarku. Давай, давай, chiq, chiq. Pa. Hop. Hop, hop, hop. Yomon, sal qoldi, tushib qolajagim. Tushib ketajak. Bir ekan bular? Dada bir ekan. Ham o'tib oldik. Hoppa. Sekin qo'l. Qaranglar qo'l. Ularni o'tishimiz kerak. Boshqalar mana ko'rib turganingizdek boshqalar hali orqada. Hozir. Oyoqda edi. Sizga ko'rsataman. Mana bu men turgan joyda ko'rdinglarmi? Qora. Mana bular mana bular orqada yotibdi. Bular ikkalasi hozircha birinchi o'rinda ketyapti. Halak beradi. Ko'rdinglarmi? Endi bizlar shunga yetishib olishimiz kerak. Bizlar ham boya orqada yotgandik. Sezganlar bo'lsa. Hop. Videomiz ko'p cho'zilib ketishi mumkin. Hozir 12 minut bo'libdi videomiz. Sizlar videoni oxirigacha ko'rasizlar shekilli. Oxirigacha ko'ringlar videoni. Mana o'tdik. Hamma to'siqlar birga o'xshaydi. Qachon birinchi o'ringa boramiz ekan? Sal uzoqroqqa borib olaylik, bo'lmasa video ko'p cho'zilib ketishi mumkin do'stlar. Ovozini o'chirib. Mana do'stlar ko'rishingiz mumkin, shuncha yo'lni bosib keldim. Ularga ha yaqinlashib qoldim, ko'rishingiz mumkin. Sizlar uchun harakat qilyapman-ku, sizlar ham like va obunani bosib qo'yinglar. Sizlardan hech narsa ketmaydi albatta. Hoppa. Qoldim. Ularga yetishib olay. Keyin yoqab turaman. Mana do'stlar ko'rishingiz mumkin. U hozir yonimda mana o'tib ketyapti. Men undan tezroq o'tib ketishga harakat qilishim kerak. Давай, давай, tezroq o'tish kerak. Mana ko'rinyaptimi sizlarga? Tepaga chiqib ketyapti. Hozir men unga tezroq yetishim kerak. Sizlar esa albatta shu videoni to'xtatib, like va obunalarni bosib qo'yinglar. Unutmanglar. Moy tezroq borish kerak. Oh, yutdik. Va nihoyat deganda. Tojni qarang, toj kiyib qo'yarkan. Bu birinchi o'rin bo'ldimi? Shunda nima bo'ldi hozir? Birinchi o'rin kim? Birinchi o'rin. O'lgan taqdirda ham diskoteka bo'lyapti mana bu. Ko'rib turganingizdek bugungi videoda men ikkinchi va uchinchi o'rinni oldik va bugungi videoda bizlar yutdik. Yutganimiz uchun ham videoga like va obunani bosib qo'yinglar. Mana tojni zo'r turibdi ekan. Video yoqqan bo'lsa like va obunani bosib qo'yinglar. Oxirigacha ko'rganingiz uchun sizlarga kattakon rahmat.